Ko'chalarda namozdan so'ng Darvozabon Vargas. Uzoq yillar Ospina David jamoaning ishonchli posboni edi. Kolumbiyaning hujumi maksimal ekranga qarab, monitorga qarab sharhlashga harakat Bitta qilamiz. gol, bolalar. Hozir ham Endi ozgina Qodir uka, farq o'zingni borligini ko'rsat, aytishyapti. hamma. Endi bu Igor. Qayerdan Sen bitta gol urishing kerak, xudo xohlasa. Jaloliddinda tushmaganiga yarasha ikkita gol bo'lishi kerak. Igor ham xudo xohlasa keyingi yillarga musulmon bo'lib, chetlarga, Madinalarga kelsin inshaalloh. Bizda ovozni sal orqaga Eldor tortib Fayzulla, Fayzullayev, Abdulla Abbosbek. Abdullayev yaxshi o'ynagan edi. Uka, siz ham bitta gol urishingiz kerak. Qaytardi endi hozir. Men akamni Ikkinchi bolasini qavatda sizga o'xshataman. birinchi To'ra to'pni Sharli yutib Muhammad olish. Jasir degan bolasini Uzatma. sizga havas qilib, ana shu bolani haligi ko'rinishi sizga o'xshab ketgani uchun havas qilamiz Muhammad Yasir degan jiyanimda. Ha, siz ham bitta gol urishingiz kerak, uka. Prezidentimiz duo qilib kuzatdi, ota-onalar duo qilib kuzatdi. Xudo xohlasa gol. Hamma duoda.